Selamun aleyküm. Siz Universal kanaldasınız. Videonun başlayışı olduğun kanal videomuzga bir gün like ve kanalımızga podpisatsiya ve tugmacha qo'ng'irog'ini bosib qolishingizni so'rab qolamiz. Biz ise oyunu boshlaymiz. Xo'sh, bizga o'sha zona kerak. Boyaga chiqib ketibman, uzr so'rayman. Xo'sh, bugun biz sizlar bilan Katapulta yasashni o'rganamiz. Katapulta o'zim ixtirom to'g'risi. Buni esa qurdirganman. Shu haqida kommentariyada yozsalar, qanday qurdirish haqida men video qo'yaman. Mana do'stlar, qasr dodasi tipida fontanchalar ham bor. Gördüler dostlar. Bu ne var? Narva mı onu? Otçeler. Zor narsayken ki dostlar. Hoş, videonun başlığımız demek. Biz katapult esas durduğumuz. Bana 3'te 9 zonası. Bunların tanıgın bu şeyler geri. Hoş. Aytganimda bugun katapulta yasashni o'rganamiz. Katapultani qayerda yasasak bo'lar ekan? Qulay joy topib olamiz. Mana orolda yasaymiz do'stlar. Mana shu yerda yasaymiz. Xo'sh, bizga kerak bo'ladi mana bu stone, ya'ni so'ng suv. Yana muz so'ng yana xo'sh muz keyin mana bu dastakcha qanday kecha keyin qalampir kukun keyin xo'sh yana nima kerak edi ha yana aytguncha mana bu kerak do'stlar va keyin mana bu kerak qaysi biri edi mana bu kerak xo'sh buni qo'yamiz ye bo'ldi bo'ldi do'stlar buyoq umuman bo'lmas ekan botdan so'rdik mana qasrimizni oldidan quraveramiz shekilli endi o'sha yerdan xulosa bo'larmikan do'stlar ekan demak uxla olamiz biz xo'sh demak boshladik mana shu yerga quramiz mana buni qo'yamiz keyin buyoqqa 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 nechta tashlasak bo'ladi ekan hozir muz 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 1 2 3 4 to'rt bo'lsa 3ta 5ta bo'lishi kerak ekan do'stlar ya nima bo'lyapti keyin bizga eng asosiy narsa ishdan chiqibdi hozir mana buntani kavlaymiz mana jile va dinamit kerak bizga xo'sh endi ikkalasini suv qilamiz sindirib yuboramiz endi xo'sh dinamitimiz tayyor do'stlar qaranglar
Ordilami. Hoş, yana bir bora qilamiz. Ana. Very good. Tiparodan kuzatamiz. Ana. Do'stlar, video yoqdi degan umiddaman. Yoqqan bo'lsa like, yoqmagan bo'lsa like bosib qo'yishlarni so'rab qolaman. Keyingi videolarda biz karusel yana nima bor ekan? Karusel, keyin raketa o'z uchadigan. Keyin tuzoq, shuni biro uylaringizga bostirib, shuni kirgandan shuni kamondan o'q otiladi. Ana shunaqa narsalarni o'rgataman. Keyin mana bu kommentariyada yozib qoldiringlar, men har xil qasrlarni qurib beradigan narsa bor. Kommentariyada yozib qoldirsanglar, haqida video qo'yaman, do'stlar. Menga to'g'risi yoqib qoldi mana shu joy. Ha, qaranglar. Tepa qirib tushib ketdik. Qasr ichlari ham zo'r do'stlar, mana gap yo'q. Keyin o'zi avtomatik ochiladigan devorni bilaman. Ana shuni yasashni o'rgataman. Do'stlar, o'sha gap. Bapta keyingi videolargacha ko'rishguncha do'stlar. Siz Universal kanalda bo'ldingiz.